Assalomu alaykum. Danga loyihasi navbatdagi son. Biz sharhlovchilar bilan bo'layotgan suhbatlarimizni davom ettiramiz. Juda ko'plab muxlislarning talab va istaklaridan kelib chiqib, bugun studiyamizda mehmon O'zbekistondagi ayni damdagi eng reytingi baland sharhlovchi O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi media rahbari Davron aka Fayziyev bo'ladilar. Assalomu alaykum Davron aka, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Davron aka, xush kelibsiz. Rahmat taklif uchun. Sizga kelganingiz uchun rahmat. Aytilgan vaqtga yetib kelgan kam sonli ishtirokchilardan biri bo'ldingiz. Boshladik. Endi biz efir bilan ishlaymiz-ku, shuning uchun vaqtida kelamiz. Bunga gap yo'q. Sportsuz biladi yaxshi. Men vaqtida kelib kutaman operatorlarni. Eslatib o'tamiz, ushbu intervyuni Beeline TV orqali tomosha qilish imkoniyatiga egasiz. Danga loyihasi va barcha eksklyuziv materiallar aynan shu platformaga birinchi bo'lib yuklanadi. Beeline TV har doim bir qadam oldinda. Davron Fayziyev nechanchi yil qanday oilada tavallud topgan, qanday oilaviy muhitda tarbiya topgan degan ma'noda ketdi bu savol. 1983-yilda tavallud topganman Toshkent shahrida. Oilamiz o'sha otam musiqachi o'qituvchi, musiqa bo'yicha o'qituvchi va orkestrda ishlaganlar, teatrda ishlaganlar, o'sha musiqa yo'nalishi klassik instrumentlar bo'yicha. Onam shifokor, kardiolog, yurak-qon tomir yo'nalishi bo'yicha vrach. Shunaqa oilada tug'ilganman, ijodkorlar bo'lmagan oilamizda. Endi qanaqa misol, mani ota-onam ijodiy faoliyat bilan shug'ullanmagan bo'lsa-da, lekin misol uchun onamlarda bu yo'nalishga qiziqish, misol o'zlari bir qanaqadir ijodiy jarayonlarni kuzatib borib, she'rlar o'qib yoki bo'lmasa qanaqadir fikrlarini hozirgi kunda endi yoshlari 70dan oshgan bo'lsa ham qarindoshlar gruppasida o'tirib, uzun tabriklar, she'riy anaqalarni yozib, ijodiy yondoshib turardi. Balki shu narsa o'tgan bo'lishi mumkin. Mani faoliyatim oilada birinchi deyishim mumkin, shu ijodkorlar. Hattoki ota-onamdan oldingi avlod vakillari ham ijodiy faoliyat bilan shug'ullanishmagan. Davron aka, birinchi marta kimni sharhida futbol tomosha qilgansiz? Eslay olasizmi? Aynan birinchisini eslolmayman, chunki u payt sharhlovchiga e'tibor qilmaganman. Endi necha bir 7-8 yoshda futbol ko'rishni boshlagan bo'lsak, u payt sharhlovchini eshitmaysiz-ku. Maydonda bo'layotgan voqealarni, kim gol urdi, nima o'zi bu futbol qanaqa o'ynaladi, e'tiborimni tortgan birinchi sharhlovchi Maslachenko bo'lgan. Tushunishi, sharh nimaligini tushunishi boshlagan paytimman deyapman. Nimasi bilan tortganki, tahlil juda ham kuchli bo'lgan unda. Endi sobiq darvozabon, o'sha sobiq ittifoq terma jamoasi darajasigacha borgan darvozabon, Spartakda uzoq yillar o'ynagan darvozabon, futbolni tushunishi tabiiyki boshqalardan anchagina farq qilgan. Men shunga havas qilganman. Agar o'zbek sharhlovchilari orasida oladigan bo'lsak, yoshlikdan eshitganlarim Axbor akaning ovozi bolalikdagi futbolni menga eslatadi. O'sha mustaqil bo'lgan davrimizdan boshlab, hattoki o'sha sobiq ittifoq davrida ham ovozlari elas-elas xayolim xotiramda qolgan, chunki o'sha adalarimiz, tog'alar, amakalar futbol ko'rishgan payt eshitganmiz shu ovozni. Uzoqdan kelib qoladi. Keyinchalik mustaqillikning dastlabki yillarida eslaganmiz, bolaligimiz ovozi deyishimiz mumkin. O'zim futbolni ko'rib qiziqib, tushunishni boshlagan paytimda Mirza Hakim aka, Davlat aka, Azim Alimov yoshlari katta sharhlovchilardan shularni ovozida birinchi bo'lib futbol eshitganman. Milliy universitetda o'qigansiz. O'sha paytda taxmin qilganmidingiz sharhlovchilik karyerasi qilishini? Ya'ni sharhlovchilik karyera qilishingiz, chunki menimcha adashmasam, umuman boshqa yo'nalishda davom ettirmoqchi edingiz professional karyerani. Endi boshqa sohaga qiziqishim bu anchagina yosh o'spirim paytimga to'g'ri keladi, lekin milliy universitetga kirgan paytim men sharhlovchi bo'lishimdan tashqari sharhlovchiligi birinchi qadam bilan tashlab bo'lgan edim. Yoshlar kanalida menda qiziq bo'lgan birinchi televideniyaga qadam bosganman, keyin universitetga qadam bosganman. Ya'ni televideniyaga qadam bosib turib, ko'zim yetganidan keyin shu yo'nalishda keyin tahsil olishga qaror qilganman. Chunki maktabni bitirayotgan paytimizda o'sha radiodan muxbir kelib intervyu olgan bolalardan va meni o'sha men bergan intervyuimga yoqib, futbol haqida bilimingiz ko'p ekan. Endi men hozirgidan ko'ra
ma'lumotlar bazam o'sha payt kattaroq, kengroq edi. Chunki men hafta davomida chiqadigan o'sha gazeta, jurnal hammasini to'plab borib, qayta-qayta ham o'qib chiqardim-da. Deylik, o'zbek futboli, xorij futboli har bitta detaligacha bilib, xotiramda saqlab yurardim. Informatsiya asosiy menda qiziqish, informatsiya futbol edi. Shuning uchun o'sha paytki haqiqatdan ham o'zim ham tan olaman, o'sha payt futbol haqida bilimlarim yaxshi edi. Shuning uchun e'tiborga tushgandirman va siz shu sohada bir o'zingiz sinab ko'rsangiz bo'lar ekan, sport yo'nalishi jurnalistikasida deyishganda, o'shanda menda g'oya paydo bo'lgan. Ungacha o'sha efir orqali ustozlarni, hamkasblarni shunchaki eshitib yurardim. Lekin umuman shunga moyilli bo'lmagan deyolmayman. Deylik, qanaqadir absolyut boshqa narsa deb o'ylaganman. Boks janglarini ko'rib turardim, ba'zida o'zim qanaqadir qog'ozga yozib qo'yardim. Bunisi qanaqa jang qildi, unisi qanaqa jang qildi yoki futbol haqida o'zim uchun yozib qo'yardim. Bu qanaqa o'yin ko'rsatdi, bu qanaqa taktikada o'ynadi. Nimagadir ham yozardim, maqsad yo'q edi. Yozib bo'lganimdan keyin solishtirish uchun, keyingi hafta voqealari bilan solishtirish uchun ochib o'qib qo'yishim mumkin, maqsad yo'q edi-da. Uni birovga ko'rsatmasdingiz hech kim. Yo'q, umuman hech kimga ko'rsatmasdan, men uyalardim nimadir shu ijodkorlik faoliyatimdan uyalardim. Bu narsa haligi o'smirlik bilan bog'liqdim. O'smirlik bilan u payt boshqa prioritetlar bo'ladi-yu bolalarda. Menda shu nimadir yozish, ijod qilishga qiziqishni qaysidir do'stim, yaqin atrofimda yuradigan oshnog'onlarim tushunadi deb o'ylamasdim-da. Ular boshqa dunyo deb o'ylardim. Yashirin qiziq, hattoki oila a'zolarimdan ham men yashirardim. Chunki shu maktabda o'rta sinflarda o'qib yurgan paytimda o'zimcha bir hikoyalarimni nimadir yozganman, bekitib qo'yganman. Onamlar topib olganlar-da, o'qituvchimga olib borib bergan. Mana shunaqa narsa yozibdi, ko'rib beringchi. O'qituvchim meni chaqirib turib, bu daftarimni ko'rsatganda men shok bo'lganman. Jahlim chiqqan, xafa bo'lganman. Xijolat bo'lganman. Xijolat bo'lganman. Ozgina e'tiroz bildirganman. Lekin o'qituvchim aytganki, yo'q, yaxshi, ani g'oyalaring yaxshi, faqat imlo xatolaring ko'p degan. Lolazor bo'lib ketgandi. O'sha payt lolazor deyishardi, ko'p xato qiladigan. Endi men qanaqa xato qilganman, misol uchun yarim hikoyalarimni negadir ruschada yozganman. Negadir emas, buni ham sababi bor. O'zbek maktabda o'qiganman, lekin yarimini ruschada yozganman. Sababi shuki, qo'limga tushgan, o'zim qiziqqan kitoblar, o'sha yoshimga mos kitoblar, adabiyotlar hammasi rus tilida edi. Va ruscha o'qib, shu rus tilida haligi grammatniro deymizmi, grammatniro yozilsam kerak deb, uni keyin ruschada yozishga harakat qilganman. Ikkalasida ham xato ko'p bo'lgan. Keyin gazeta o'qib, yana kitob ko'p o'qib yurganimda sal o'sha ayniqsa gazetadan adabiy til ko'nikmalari menda kuchaygan deyishimiz mumkin. Adabiy til endi gazeta maqola shaklida o'qib o'rganingizdan keyin o'zingizda ham fikr shakllanadi. So'zlar qanaqa yozilishi taxminan bilasiz. Jumla tuzilishi, haligi sport iboralarining ishlatilishi yoki qaysi joyda komandan nomi, qaysi joyda futbolchi nomi e'tirof etilishi, ega kesimi, hammasi tartibini o'shanda haligi atayim bo'lmasa ham avtomatik tarzda o'zlashtirib olgan ekanman-da, chunki o'sha televideniyaga borib, davlat aka birinchi bo'lib kutib olganlarida menga vazifa berganlarda. Esla olasizmi nima vazifa degan? Esla olmayman. Toshkentda o'sha payt tennis turniri bo'lardi, President's Cup degan. O'sha turnirni shu kuni bo'ladigan qaysidir o'yinini sharhini yozib kelgin deganlar. Sharhini qanaqa chimish kerak? Endi nima o'sha o'yin haqida bu bo'lib o'tgan o'yinmi yo bo'lib o'tadigan o'yinga yozilgan? Endi men kunduzi borganman, ertalab borganman televideniyaga, aytganlarki bugun biz hammamiz tennisga ketamiz. O'sha tennisni ko'rgan efirdada o'sha tennis bo'lgan o'yini bo'yicha sharh yozib kelgin deganlar. Xo'p deganmanda, o'sha bo'lgan o'yin bo'yicha yozib kelganman, uni keyingi kuniga futboldan topshirib berganlar, qaysidir o'yinni sharhini yozib kelgin deganlar, uni o'yinni ko'rib kech payt yozib kelganman. Shu bilan tekshirib, ular ham xatolarni belgilab, bir ancha shu jarayon davom etgandan keyin aytganlarki, mana bizada
Mana shu kompyuterda har kuni davr informatsion dasturiga sport sahifasiga matn yozamiz. Keyingide xorijiy sport bilan bu video kassetani qo'yasan, xorijiy sport yangiliklari chiqadi, o'shani ko'rasan deb yozasan. 2-3 ta yangilik yozsang kun davomida mashaq qilib o'rganib borasan. Necha yosh bo'lasiz o'sha payt? 18, 17. Endi kelganimda 17 edim, keyin sal vaqt o'tib 18da sal ishga kirishdim desam bo'ladi. Endi qadam bosib kelganimda 17 edim. Ishga normal kirishib ketganimda 18 edim. O'shandan boshlab matn yozishni boshlab, keyinchalik ertalab endi men hammadan vaqtli kelardim. Bu odatmi? Qiziqish. Yonib turardim-da o'sha payt. Yotaman, ertalab turib olardim-da, shu borishim kerak, o'zimni ko'rsatishim kerak derdim. Nimagadir shu yonib turardim ertalabdan, qiziq nimadir ichimda tuyg'u bo'lardiki, men o'zimni ko'rsatib, tezroq mana shu ishga kirishib olishim kerak degan tuyg'u bo'lardi. Shu bilan ertalab boradigan bo'ldim. Endi ijod ahlini bilasiz, kechasi hamkasb bilan futbollarni ko'rishadi, bemalol uxlashga yotib, 10 dan vaqtli kelishmasdi. Men 9 ga kirib, hammadan vaqtli, chunki ofis 9 da ochilardi. Hattoki 9 dan vaqtli borgan paytlarim bo'lardi, o'sha farrosh opalarimiz yig'ishtirayotgan paytda kirib olib, o'sha kunga xorijiy sportni hamma matnini yozib qo'yardim. Keyin hamkasblar kelardi, bizdan kattaroq hamkasblar, yozib bo'ldingmi? Yozib bo'ldim. Ular chiqib, azbuchka qilib kelishardi. Men o'ylardimki, men ularga juda zo'r yordam bera olaman deb o'ylardim. Boshida xursand ham bo'lishardi. Boshida xursand, yaxshi, yaxshi, malades deyishardi-da, sal o'tib betini o'ziga to'g'rilab, moslab, tekshirib, xatolarimni aytib, keyin chiqib ketishardi, azbuchka qilishardi-da. Ulardan ham ko'p narsa o'rganardim yo'l-yo'lakay. Keyin ozgina vaqt o'tdi. Men muayyan shartnoma tuzdim. Gonorar tizimi bo'yicha keyin hamkasblar sekin tushuntirishni boshlashdi. Endi pul olasan degan ma'noda. Sal bizani ishimizni hammasini qilib qo'yasan biz. Biz ham gonorar olishimiz kerak. Aka yoki ma'lum bir nechtadir xabarma yozadigan bo'ldim. Yana boshqalarini hamkasblar yozadigan bo'ldi. Keyin mahalliy musobaqalarga, syomkaga chiqadigan bo'ldim. Bu ham qiziq jarayon edi. Oldin endi efirda ko'rardik. Sport xabarlari 2 minutlik lavha ketadi. Oson deb o'ylardim-da endi. U 2 minutlik lavhaga bitta ijodkor bir kuni ketar ekan-da. Syomka jarayoniga borasiz, musobaqani ko'rib kuzatasiz, intervyular olasiz, ma'lumot yig'asiz, ishxonaga kelib uni matnini tuzib chiqasiz, rejasini tuzib chiqasiz. Keyin u matningiz tayyor bo'lguncha kunni yarim o'tib bo'ladi. Keyingi yarmida tepaga chiqib ovozlashtirasiz. Payt men unaqa professional muxbir emas edim, ovozlashtirishimga ham vaqt yetardi. Keyin uni montaj qilasiz. Montaj qanaqa? Yangiliklarni montaji murakkabroq hisoblanadi. Ya'ni siz har 3 sekund kadr almashtirasiz. Ya'ni 2 minut bitta kadr qo'yib yuborib bunaqa variant bo'lmaydi yangiliklarda. Har 3 sekund boshqa kadr qo'yib, oraga intervyular qo'yib, boyitib bitta lavhaga bir kunim ketib qolardi. Shu maktab bo'lgan bizaga sportni yanada chuqur bilish, bari ma'lumot olardik. Har kungi yangiliklar ichida yashaganingizdan keyin ham ijodiy tomondan o'sasiz, ham sportdagi bilimlaringiz oshadi. Chunki biz faqat futbol bilan cheklanib qolmasdik. Men o'zimcha futbol shaxlovchisi bo'lib kelaman deb borganman. Lekin futbol shaxlashga kirgunimcha 1 yil, 1 yarim yil o'tib ketgan. Shu yangiliklar dasturida tajriba oshirgunimcha menga ustozim aytganlar, rahmatli davlat aka, sen shoshma, sen oldin ko'r ish jarayonini, sen hozir qanaqa olib kel, ikkita jumlani bir-biriga anaqa qilishga qiynalyapsan, hozir birdaniga efirga men seni olib kira olmayman deganlar, tajribani oshir. Lekin menga yoqqan u jarayon. U jarayon yoqqan, shuning uchun borardim. Qiziqib borardim. Shuning uchun haligi Orif Tolipov ukamizga ham ko'pincha intervyusida aytadi-yu, Davron akam bilmayman, nima menga e'tibor qaratdilar, nima menimcha o'sha futbol sharhlovchi bo'lmoqchiman, lekin borib turib birdaniga sharhga kirmayman degan gapim yoqqan bo'lsa kerak deydi-yu, rostdan ham o'sha gapi yoqqan menga, chunki u aytganki, mana kim sharhlovchi yo'nalishida o'sha kastingga borgan bo'lsa, men sharhlovchi bo'lmoqchiman, men kirib sharhlamoqchiman. Shu fikr edi.
Orif aytgan, yo men sharhlovchi bo'lmoqchiman, lekin hozir efirga kirib sharhlash niyatim yo'q degan. Chunki men o'rganishim kerak oldin, televideniya nimaligini o'rganib, haligi muxbirlikdan boshlab, sekin-sekin o'sha anaqaga chiqmoqchiman deganda, ya'ni navbatda bilan zindagi gapirgan, shoshib gapirmagan, har bir fikrini asoslab bergan. O'sha men bosib o'tgan yo'lni gapirganda, shunisi bilan e'tiborga tushgan edi. Men ham shu bosqichma bosqich sekin-sekin ana undan keyin futbol sharhlashga qadam tashlaganman. To'g'risini aytganda, hattoki futbol sharhlash meni bir boshlang'ich 5 yillik faoliyatimda ikkinchi plandagi soha bo'lgan, hattoki chunki biz u payt unaqa ko'p futbol translyatsiya qilmasdik. Haftada oldin 2ta bo'lardi Interfutbol dasturi, keyin 3ta bo'lgan. Sharhlovchilar bor mendan boshqa. Xayrli aka bor, Davlat aka bor, Eldor aka bor, keyin Mirza Hakim aka qo'shilganlar ko'pchiligi edi. Haftada 3tagina futbol. U navbat menga yetib kelguncha men bir haftada bitta futbolchi yo sharhlardim yo sharhlamasdim. Men televideniya hayotiga chuqurroq kirib ketganman-da. Keyin-keyin o'sha futbollar ko'payib, jonli efirlar qo'shilib, xalqaro translyatsiyalar ko'p soni oshdi, haftada jonli efirlar ko'paydi, chunki biz ko'pincha boshida yozib olingan futbollarni sharhlaydi, Yevropani yozib olingan futbollarni, mahalliy o'yinlarni jonli sharhlardik. Qaysidir ma'noda meni faoliyatim bilan parallel ravishda sport jurnalistikasi, televideniya yo'nalishi ham sekin-sekin rivojlanib bordi. Men bu jarayonlarni endi boshidan turib kuzatib ketsam bo'ladi. Endi eng tamal toshini qo'yganlar faoliyatini ko'rmagan bo'lsam ham, lekin hali birinchi 0 pozitsiyadan emas, 1 pozitsiyadan u yog'iga kuzatib bordim. Xudoga shukr, yaxshi insonlar bilan ishladim, ko'plari yordam berishdi faoliyatim davomida. Balki shudir meni eng katta omadim. Endi o'zimni ham qiziqishim yuqori bo'lganligi sabablardan biri, chunki bu sohada boshida hech qanaqa bir daromad, unaqa narsalar bo'lmagan. Hozirgi ko'pchilikni sabri chidamasdi, bir yillab qatnashga yoqqan. Yo'q, chidamasdi. Men to'g'risi haligacha o'sha payt men bilan birga ishlagan hamkasblar eslaydiki, o'zim bilan sumka olib kelardim-da, ichida yopgan non, shunga o'xshash hali albatta bir ro yeb oladigan bir anaqalar sop bilan boshida. Chunki unaqa ko'p pulim bo'lmasdi, hali oylik ham olmasdim. O'sha 1 yil, 1 yarim yildan keyin shartnoma tuzilgan bo'lsa, ungacha men oyliksiz ishlaganman. Tizim shunaqa edi. Sen professional bo'lib bormading u yerda. Senga o'rgatishdi hammasi noldan turib. Sen qaytanga ularga hozirgi kunda nima bitta leksiya eshitsangiz ham pul to'laysiz, to'g'rimi? To'g'ri. U payt ustozlar o'tirib menga tekinga hammasini o'rgatishganda, yosh bola maktab bitiruvchisini bir jurnalistga aylantirish uchun shuncha komanda ishlagan. Ular ongli ravishda qilmagan buni, lekin men shulardan o'rgangan. Sistema boshqa. Tizim to'g'ri yo'lga qo'yilgan va o'shani hisobiga men haligi oylik olishga da'vogarlik qilmasdim. O'zi shundoq ham ish o'rganganman va keyinchalik oylik olishni boshladim. Bu paytki oyliklar ham unaqacha katta emas edi. Shuning uchun aytishimiz mumkinki, odamda intilish, qiziqish, muhabbat bo'lmasa shu kasbga qiyin bo'lardi. Hozir salmas ancha yaxshi. Birinchi sharhlagan o'yiningizni eslay olasizmi? Mana shu meni eng katta kamchiliklarimdan bittasi. O'zimni o'zim juda koyiman shu narsa uchun. Ko'p ijodkorlar o'zini birinchi sharhi, birinchi efiri, televizorga birinchi chiqqani, birinchi intervyusi hammasini nafaqat eslab qoladi, yozib qo'yib, arxiv yig'ib o'zi uchun bir anaqa qilib qo'yadi, kolleksiya qilib qo'yadi. Men shu ishni qilmaganman. Bilmayman nega, balki men o'ylashimcha biz informatsion dastur bo'lganimiz uchun, har kuni ish qaynagani uchun bu narsa qachondir menga kerak bo'ladi deb o'ylamaganman, xayolimga ham keltirmaganman. Sharhim ham qanaqa, birinchi sharh deb o'zimcha aytishim mumkin hozir, lekin men birinchi sharhimda men faqat tarkib tanishtirganman, deyarli fikr bildirmaganman. O'sha Davlat aka yonimda o'tirganlar, hattoki birinchi sharhimni men umuman gapirmaganman ham. Men kirganman, Davlat aka bilan o'tirib chiqib ketardim. Keyingi bosqichda tarkib tanishtirardim, orada Davlat aka nimadir fikr so'rardilar, o'zimcha nimadir gapirardim, bo'ldi, shu bilan tugirdi mani sharhim.
Lekin esimda baribir Italiya A seriyasi Lazio bilan kimdirni o'ynaydi. Lazio. Juventus Lazio'mi deb. Unda bir o'zingizmi deysiz mikrofon oldida yo Yo'q, davlat aka bilan. Davlat aka xayrli, mana ikkita sharhlovchi bilan men uzoq vaqt davomida faqat juftlikda kirardim. Bitta o'zim kirmasdim. Shuning uchun o'zim ham o'sha UzReport'da ishlagan paytlarimda Futbol TV ochildi, bir qancha yosh ijodkorlarni taklif qildik va men ham shu tizimni qo'lladim. Ustozlarimiz qo'llagan tizimni qo'lladim. Birinchi ma'lum muddat faqat juftlikda olib kirdim ularni. Juftlikda ishladik. Keyin endi menga nisbatan ularga kamroq vaqt berildi. Negaki men boya aytganimdek haftada bitta o'yinga kirgan bo'lsam, UzReport va Futbol TV'da translyatsiyalar haftasiga bir 8ta o'yin translyatsiya qilinadigan sharoitda ular tez ulg'aydi. Ularga 2-3 oy vaqt kerak bo'ldi sal efirni his qilib olish uchun. Lekin menda ancha cho'zilgan. Sizni juda ham ko'plab muxlislar o'sha ring qirollari ko'rsatuvi bilan ham yaxshi eslaydi. Baribir bilmadim, o'sha paytda variant kam bo'lganmi yo haqiqatdan ham professionalda ishlaganmi? Bu ko'rsatuv menimcha sizga nafaqat futbol sharhlovchiligi, balki bu ko'rsatuv ham bir vizitka o'rnida qolgan. Siz Davron Fayziyev deganda ko'pchilikning xayoliga keladi. Bu ko'rsatuvni tarixi qanaqa? Yaxshi savol. Endi bu ko'pchilik eslaydiganlar 30 pluslar asosan, 30 dan oshgan avlod. Chunki u ancha bo'lib ketdi, ko'rsatuv to'xtaganiga. Sport kanali ochilganda deyarli to'xtatdik. Chunki hamma sport dasturlari sport kanaliga o'tkazilgan. Bu ko'rsatuvni o'zi davlat aka ochgandi. Davlat aka ochgandi va davlat aka deylik haftada o'sha ikkitami yaxshi jangga olardilar o'sha davrdagi Holyfield, Tyson, Lewis shunga o'xshagan yulduzli janglarni, Roberto Duran, Sugar Ray Leonard o'sha janglarni olib turib, obzorga o'xshab turib, qisqartirilgan variantda bir 40 daqiqa, 50 daqiqa sharhlab berardi. Keyin davlatdagi Amerikaga ketadigan bo'lib qoldilar. Men aytdilarki, shu ko'rsa, men bilardilar-da boksga qiziqishimni, boks tomosha qilardim, ular bilan ham suhbat bo'lardim bu mavzuda. Ko'rsatuvlarga ham aralashib yurardim. Endi ba'zida mazalari bo'lmay qolardi, shamollab qolgan paytlari o'rinlariga kirib shaxlab chiqardim. Bilardilar-ki, men boksni futboldan kam bo'lmagan holda yaxshi ko'rishimni. Aytganlar-ki, men ketyapman Amerikaga. Lekin ko'rsatuvni yopish niyatim yo'q, xohishing bo'lsa qilsan deganlar. Men xursand bo'lib ketganman, xohishim zo'r deganman, men orzuyim-ku deganman. Keyin gazeta, qayerdandir olib chet eldan olib kelgan gazetalarni tashlab ketganlar. U gazetada, endi u payt internet yo'q edi. U gazetada o'sha davrning boks yulduzlari haqida ingliz tilida ma'lumotnomalar yozilgan edi. O'sha Lewis, yana bir qancha bokschilar haqida mobodaga ishlatarsan deb tashlab ketganlar. Shu bilan men boshlaganman ko'rsatuvni qilish. U bora-bora keyin bizi juda jonli firmasu, misol uchun shanba kechasi bo'ladigan janglarni уже yakshanba kuni kunduzgiga tayyorlab berish rejimini yo'lga qo'ydi. Jonli efir iloji yo'q edi u payt. Afterski, ya'ni mualliflik huquqimiz ham yo'q edi, texnik jihatdan ham tayyor emas edik. Va hech bo'lmasa baribir odamlar kechasi boks ko'rmasa kerak, biz kunduzi qilib beramiz deb turib, vohli efirga berish variantiga o'tkazdikda o'sha orqali qiziqish kuchaydi odamlarda. Misol kechasi Tyson tushdi. Men ulgurib qolganman Tyson'ning eng oxirida haligi rosa kaltaga yutqizgan janglarini sharhlashga ulgurib qolganman-da. O'sha rejimda ring qirollari ancha qiziqish to'plagan. Keyin haligi meksikaliklar oltin avlodi paydo bo'lgan o'rta vazn toifalari o'sha Barrera, Moraleslar, Pakyaolar chiqib kelgan, eng yosh paytida chiqib kelgan paytlari, Roy Joneslar davri, o'sha davr to'g'ri kelgan ring qirollarining eng gullagan paytiga. O'zining boksni eng gullagan davri. Ha, odamlar juda qiziqardi haqiqatdan ham. Fikr, mulohazalar va sharhlovchi sifatida o'sishimga ham o'sha ko'rsatuv sabab bo'lgan deyishim mumkin, chunki boshqa yo'nalish, umuman futbol sharhi bilan boks sharhi boshqa yo'nalish bir-biridan farq qiladi. Men o'sha yo'nalishni ham o'zlashtirib, tajribamni oshirib, bugungi kunda qo'l keldi deyishimiz mumkin, chunki o'sha MMA UFC yo'nalishida ham sharhlashimga turtki bo'lgan. Endi UFC ni men maktab bitiruv
sınıflari 10-11 sınıflardan boshlab ko'rishni boshlaganman. U payt kasetada dastlabki yillari chiqardi. UC 1, 2, 3, 4 bu boshlangan. Hamma video kasetada olib kelib ko'rardim. Shu kasetani sotib olish uchun erinmasdan yo Chorsu bozoriga yo Ipadrom bozoriga borib kelardim. O'sha yerda sotardim shu UFC ni kasetasini. U paytaligi qoidasiz janglar deylardi yoki восьмиугольник, ya'ni bo'y без правила. Ha, o'sha nomlar ostida ma'lum edi. Hozirku o'ta qat'iy qoidalar asosida aralash jang san'ati bo'lib ketdi. Shu ring qirollarining tarixi shunaqa. Beeline TV sizning ko'ngilochar dunyoyingiz bir joyda. Ushbu platformada siz Angliya Premier Ligasi, Ispaniya La Ligasi, NBA, NHL, UFC va 130 dan ortiq sport turlarini onlayn tomosha qilish imkoniyatiga egasiz. Bundan tashqari, konsert dasturlari, kliplar, videoroliklar va yangi filmlarni aynan Beeline TV'da tomosha qilish imkoniyati sizda bor. Ushbu platforma barcha materiallarni eksklyuziv huquqiga ega bo'lib, birinchilardan bo'lib uni tomosha qilish imkoniyatini sizga taqdim etadi. Bu imkoniyatni qo'ldan boy bermang. Yaxshi jurnalist bo'lish uchun siri nimada? Ya'ni umumiy kirib ketadi jurnalistika degan. Yaxshi jurnalist bo'lishni uchun eng katta siri. Masalan, sportda oladigan bo'lsak, siz o'z yo'nalishingizdan masalan, sportda oladigan bo'lsak, men o'ylaymanki, boshqa yo'nalishda ham shu ijtimoiy siyosiyda ham shunaqa, hamma yo'nalishda shunaqa. Siz shu sohani haligi fanat darajasida yaxshi ko'rishingiz kerak. Chunki bu bazani siz o'rgana olmaysiz. Agar siz sport yoshligidan qiziqib, ko'rib, o'sha bazani shakllantirmagan bo'lsangiz, kelib turib, shunchaki tizimni o'rganib olib turib ishlab keta olmaysiz. E'tiborga ham tusha olmaysiz, odamlarda ishonch ham qozona olmaysiz. Birinchi navbatda o'sha fanat darajasidagi qiziqish. Keyin jurnalistik baza. Ko'pchilik aytishi mumkin, nima kerak, sharhlovchi mana aktyorlar ham bo'lishi mumkin. Davlat aka ham aktyorskini bitirganlar. Ko'p naqa misol, rossiyalik sharhlovchilar oladi. Lekin ular ham baribir televideniya orqali, ular diplomi bo'lmasa ham televideniya orqali jurnalistik bazani o'rganishgan. Efir madaniyati, nutq, jurnalistik baza, bularning hammasi kerak bizning sohada. O'z navbatida boshqa janr, boshqa yo'nalishlarda ham ular o'zini bazasi. Bu formulani tushsa, hamma joyga tushursa bo'ladi demoqchisiz. Ha, tushursa bo'ladi. Xo'p, uchinchisi ijodkorlik iqtidori bo'lsa kerak. Chunki bizning soha baribir ijod bilan bog'liq bo'lgani uchun har kim ham tortib keta olmaydi, eplay olmaydi. Endi ana qo'shimcha yana nima deydi? Talant demoqchisiz. Dejur gaplarni aytishim mumkin. Mehnat, intilish, stabillik. Ha. Ular o'z yo'liga, ular haligi qo'shimcha opsiyalar, ular bilan birga yanada kuchayasiz, o'sasiz. Til bilish, dunyo qarash, intellekt, ular kerak hammasi, kerak. Endi siz eng asosiy deganlaringiz menimcha shular. Xayrulla aka Hamidov ustozimiz aytgandilarki, sharhlovchilar bu unikum. Ularni o'qitadigan yoki ularni yetishtirib chiqaradigan maktab yo'q, institut yo'q, oliygoh yo'q. Bu unikum degandilar. Sizning fikringiz qanaqa bu masalada? To'pi to'g'ri aytganlar. Bizni avlod, endi men xayrullakadan keyingi avlod bo'lsam ham, yomon o'xshash bizdi. Faoliyatimiz yo'nalish boshlanishi o'xshash. Xayrlik to'g'ri aytganlar, biz paytida paytimizda nafaqat sharhlovchilik, o'zi sport jurnalistikasi yo'nalishida ta'lim beradigan joy yo'q edi, adabiyotlar yo'q edi. Hozir UZSHOKUda, ya'ni jurnalistika olmagan kommunikatsiyalar universitetida bor bu yo'nalish, sport jurnalistikasi, sharhlovchilik yo'nalishi bor. Hozir qulayliklar juda ham ko'p, lekin biz davrimizda yo'q edi. Biz deylik sharhlovchi sifatida shakllanish jarayonimizda birorta adabiyot o'qimaganmiz. Bizda bitta tizim bor edi. Ustoz shogird. Ustoz shogird tizimi va amaliyot. Shu orqali qanaqadir tajriba oshirganmiz. Boshqa tizim yo'q edi. Endi maktab sifatida biz boshqa xorijiy mamlakatlar, endi asosan biz avlod o'sha baribir rus ham kasblaridan ko'p narsa o'rgangan. Ular kelib bizga o'rgatishmagan. Biz qiziqib, ularning faoliyatini o'rganib, ularning adabiyotlarini ko'zdan kechirib, ularni qanaqadir ishlash uslublarini o'zlashtirganmiz boshida.
Shuning uchun ko'pincha haligi sharh borasida solishtiruv shunaqa mavzular ochilganda ko'pincha rossiyalik sharhlovchilarni eslaymiz. Endi shunaqa bo'lgan o'sha da. Hozir o'zingiz juda yaxshi bilasiz, bari bizdan yosh bo'lsangiz ham eslasangiz kerak o'sha davrki. Menimcha taxminan 2000-yillarning boshidagi 10 yillikgacha shunaqa bo'ldi. Nimaiki bo'lsa futbol biz Rossiyadan ko'ramiz, o'zbek sharhini ko'rmaymiz deyilar. Shunaqa bir stereotip bor edi shakllangan, rossiyalik sharhlovchilar zo'rroq, kuchliroq, qiziqroq degan narsa bor edi. Lekin bora bora harakat qildik sal bo'lsa ham shu narsani yo'qotishga. O'zimizdagi sharhlovchilarga ham e'tibor paydo bo'ldi. Hozir agar hozir tanlov bersa, menimcha birinchidan aytib o'tishimiz kerakki, hozir biz qayerdami, kommentlardan bilamiz, fikr mulohazalardan. Hozir unaqa narsa, men unaqa gapni yaqin 4-5 yil ichida eshitmadim. Biz Rossiyadan ko'ramiz, bizga rossiyalik sharhlovchilar qiziq degan gap eshitmayapman. Balki menga yetishmayapti. To'g'ri. Lekin kamaydi shu narsa. Bizga haligi tepib ketadigan joyi shu edi oldin. Biz nimamiz kam degan narsa bo'lardi ichimizda. Va sekin-sekin harakat qildik shu narsani yo'qotishga. Xo'p, bu narsani yo'qotishga harakat qildik dedingiz-ku. Va qisman bizni o'zimizni sharhlovchilik maktabimiz shakllangani bilan bog'liqmi bu yo biz taqlid qilmayapmizmi endi? Qaysi biri to'g'ri keladi? Taqlid oldinam qilmasdi ustozlarimiz, o'zini yo'nalishi bo'lardi, lekin Rossiya televideniyasining o'sha paytdagi imkoniyati bilan Zan televideniyasi o'sha paytdagi imkoniyatlari yer bilan osmoncha farq. Bu obyektiv solishtiruv masidir. Shu narsa alam bo'lardi deb bizga. Ya'ni bizni hamkasblarimizda deylik o'sha paytda NTV Plus futbolga ixtisoslashgan 4 ta 5 ta kanali bor edi. 24 soat redaksiyasida bir 20 ta sharhlovchisi bor edi va har bitta sharhlovchisi jonli efirda sharhlash uchun Yevropani istagan shahriga borib sharhlardi va ularni efir setkasi, o'yinlari hammasi tizimli yo'lga qo'yilgan edi. Biz o'sha paytda ham haftada 2-3 ta futbolni talashib sharhlab yurardik. Umuman solishtirib bo'lmaydi-da ularni sharoiti bilan bizning sharoiti o'sha paytki. Va vaqt o'tib bizning sharoit sal yaxshilanib, efirlarimiz ko'payib, biz ham o'sha jonli efirli tizimiga tushib olib, o'z ustimizda ishlash imkoniyatimiz ko'paygandan keyin biz sekin-sekin sal bo'lsa ham ularning darajasiga intila boshladik. Televideniyalar hozirgacha misol nafaqat Rossiya, bizni televideniyamiz hali raqobatli televideniya hisoblanmaydi. Hozirgacha. Davron aka savol ochiqroq qo'yaman. Mana aytyapmiz-ku, bizda unikum deb, o'sha unikumda ham barcha sharhlovchilarni ham men o'zini stili bor deb ayta olmayman. O'sha davrni aytdingiz-ku siz. O'sha ruslar, ya'ni biz yaxshi Rossiyadan ko'rib qo'yamiz, matchdan ko'rib qo'ya qolamiz degan gaplarni avjiga chiqqan payti va buni bugungi hozirgi holatimiz. Gap texnikadami yo bizni sharhlovchilik darajamiz o'sdimi? Bir-biridan ajratib bo'lmaydi-da buni. Texnika ham barchasi bog'liq. Ha, sharhlovchilik darajasi ham bor gap. Bu yerda ham sharoitga bog'liq. Misol uchun rossiyaliklar kelardi-yu bizga mehmon bo'lib ketardi. Biz gaplashardik, birgalikda o'tirib, dardlashardik, fikr almashardik. Ular nima deyshardi? Bizning hayot tarzimiz nima? Boya efirdan oldin aytib berdim-ku, xayrli yani hayot tarzi haqiqiy ijodkor hayot tarzi. Ularda 99% sharhlovchi shunaqa hayot kechiradi. Hattoki ular deylik xayrlilikka ijtimoiy tarmoqda ham, YouTube'da ham faol, hozir faollik oshdi. O'sha payt biz sharhlovchi sifatida shakllanayotgan payt, o'sha rus sharhlovchilari hammasi bitta joyda ishlardi. Faqat futbol sharhlarida bo'ldi. Sharhlaganda ham haligi haftasiga 2-3 ta o'yin sharhlab turib, doimiy o'yin amaliyoti bo'lib turib, formada yurishardi. Pik formada va ularni o'sish darajasi yuqori bo'lishi tabiiy. Bizda nima bo'lgan? Bizda nima bo'lgan? Mirza Hakim aka universitetda dars berardilar. Murod aka do'konda konstavar sotardilar. Men xayrlilikka informatsion dasturda lavhalar tayyorlab, boshlovchilik qilardik. Hammani sharhlovchilikdan tashqari nimadir kasbi bor edi. Nega? Chunki bitta sharhlovchilik bilan biz kun kechira olmasdik bu payt. Va hozir ham deyarli ko'p sharhlovchilarimiz qo'shimcha kasbi bor.
va bu narsa chalg'itadi. Siz mana nima uchun deylik dunyo dunyodagi eng mashhur deylik rassomlar o'zining eng durdona asarlari mana yillar davomida necha million dollar turadigan asarlarini yil davomida qanaqadir bir shahardan tashqariga chiqib ketib tog' yon bag'irlarida yoki bir kulbalarida hech kim xalaqit bermaydigan joyda yillar davomida har bitta nuqtasini chizib ijod qilishgan. Chunki ijodkorga ozgina shu fikr xayollari boshqa narsaga chalg'imagan holatdagi sharoit kerak, xotirjamlik kerak, xotirjamlik kerak, boshqa narsalarni o'ylamaslik kerak, uyga bozor qilib kelishni o'ylamaslik kerak. O'sha narsalarni o'ylamasa ijodkor o'sadi, ijod o'zini potensialini, aqliy salohiyatini hammasini o'sha ijod mahsuliga yo'naltiradi. Va rus sharhlovchilari aytayapti, mana biz savol beramiz bir-birimizga, sizlarda qanaqa, biz savol berganmiz, tayyorgarlik qanaqa ko'rasizlar. Hammasi 100% bizani fikrimizga qo'shilganki, sharhlovchi uchun eng yaxshi tayyorgarlik kunduzgi uyqu degan. Sen kechasi konsentratsiya o'yin davomida nechta narsaga e'tibor qaratish kerak bo'lsa, o'sha konsentratsiyani pikka olib chiqishing uchun kunduzi uxlab borishing kerak efirga degan. Tiniqib dam olib. Biz deyarli qayerlikadan boshqa hech kim uxlab borishga imkoni yo'q. Va shuning uchun men o'ylaymanki, ijodiy tomondan bizda o'sishda ham ancha oldin kamchiliklar kuzatilgan. Shuning uchun biz raqobat qila olmaganmiz. Hozircha moliyaviy tomondan ancha o'sdikmi? Ya'ni sharhlovchilarga taklif qilinayotgan kontraktlar faqat sharhni o'zi bilan chegaralanishga yetadimi, yetmaydimi jurnalist uchun? Agarda haftada 4 ta atrofida sharhi bo'lsa, yo'l-yo'lakay mayli yana qanaqadir ijod turi bilan shug'ullansa bo'ladi. Hozir shuna. Yaxshi reytingli sharhlovchi bo'lsa. Chunki hozir o'sha reytingga qarayapti. Xususiy telekanallar 100% reytingga qaraydi. Chunki ular reklama olib kelish kerak, ular o'zining mahsulotini sotish kerak, ya'ni kontentini sotish kerak, ular o'zini o'zi boqish kerak, ularda haligi raqobatbardosh bo'lmagan ijodkorlar o'z-o'zidan haligi kemadan tashqariga tushib qolaveradi. Va reytingli ijodkorlarga ular har qanaqa mablag' to'lashga tayyor, chunki ular o'zi bilan auditoriya olib keladi, ular o'zi bilan reklama olib keladi. Hozir shu tizim yo'lga qo'yildi. O'zini ustida ishlab zo'r sharhlovchi bo'lsa yoki boshlovchimi farqi yo'q, jurnalistmi, muxbirmi, zo'r bo'lsa zo'r to'lash. Sharhlovchilik haqida gap ketar ekan, bizda ham o'ziga xos klassika bor, Davron Fayziyev va Xayrulla Hamidov. Bu doim solishtiriladi, vaholanki ikkalanglar ham har safar savoldan qochib qolish harakat qilasizlar. Masalan, Xayrulla aka, men sharhlovchi emasman, Davron o'zi sharhlovchi deb aytadilar hamma joyda. Eshitgan bo'lsangiz ham kerak. Biz bilan ham suhbatda shuni aytgandilar. O'zi men sharhlovchi emasman. Mana yuzim ham, ovozim ham tortmaydi sharhlovchi. Haqiqiy sharhlovchi Davron deb. Nima deb bo'lasiz? Solishtirish bo'ladi-ku, baribir kimgadir sizni sovuqqon, xotirjam uslubingiz yoqadi, kimgadir Xayrulla akani emotsiyadagi uslubi fikringiz qanaqa? Agar siz o'yinni tomosha qilsangiz, qaysi sharhlovchida tomosha qilgan bo'lardingiz? Agar tushundingiz savolni. Men savolni tushundim. Mana misol ko'p intervyularimda aytaman, men Xayrulla akani ustun qo'yaman. Chunki men faqat sharhlovchimanda. Xayrulla aka kengroq profilli ijodkor. Sharhdanmi, hayotdanmi? Hayotda. Agar sharh masalasida kelsakchi? Faqat sharh masalasida kelsak, sharh masalasida kimdir solishtirsa, qanaqadir raqobat bor desa, menga bu qanaqadir kompliment deb eshitiladi. Demak, men Xayrulla aka faoliyatini, yo'nalishlarini kuzatib boraman-ku, baribir Xayrulla Hamidov katta shaxs. To'g'ri. Ijodkor sifatida ham, inson sifatida ham katta shaxs. U shaxs bilan qanaqadir yonma-yon qo'yayotganligi menga kompliment. Men o'zim juda agarda men o'zimnikini qo'yib turib, prinsip qilib, qanaqadir men shu raqobatni yutib chiqishim kerak degan narsani qo'yganimda-chi, birinchidan bizda bunaqa haligi yaqin munosabatlar bo'lmasdi shu kungacha. Ikkinchidan men o'zim ishlayotgan telekanalda Xayrulla akani ko'rishni xohlab bu uchun harakat qilmasdim. Ya'ni muxlislar chetdan qaraganda shunaqa ko'rinishi mumkin, bularda raqobat bo'lsa kerak, ular harakat qilsa kerak, bir-biridan o'tib ketish kerak, tuyulishi mumkin, lekin men to'g'ri yaxshiroq
sharhlash, yaxshiroq o'yinda ishlash bir tuyg'usi hammada bo'lishi mumkin. Lekin bu aynan qayerlikdan o'tib ketishga yo'naltirilmagan, bu professional faoliyatimga yo'naltirilgan. Xo'p, sport tilida bir termin bor, sportivni interes degan. Bor. Bor. Xo'p, bunda ham mana boya aytdingiz, reyting haqida aytdingiz. Reyting haqida gap ketsa, siz va Xayrulla Hamidov boshqa gorizontda uchinchi alternativ variant yo'q. Mana Harlakan o'zlar aytadi, terma. Sizning shaxsiy fikringiz albatta. Yo'q, mani shaxsiy fikrim, lekin agar so'rovnoma o'tkazadi-ku, masalan, katta o'yinlar terma jamoalar o'yini bo'lsa, baribir yo siz yo Xayrulla aka shaxlaydi. Chunki talab shu. O'zi shaxlovchilar ko'p emas. Ha? Hozir ko'paydi, to'g'ri yoshlar kirib keldi. Ammo baribir deylik, odamlar eshitib normal qabul qiladigan shaxs o'zi shaxlovchilikda eng ko'p tanqid bo'ladi deyladi-ku, o'zi rostdan ham shunday. Men faoliyatim boshida juda ko'p tanqidga uchraganman. Juda ko'p men ruhiy bir ezilib ketardim. Nahotki shaxlolmayman degan fikrlarim bo'lgan menda. U davrlarni balki yosh kattalar eslasa kerak, menda ham ko'p xatolar bo'lardi, kamchiliklar bo'lardi. Aytmoqchimanki, mana shu yillar davomida shakllanib, tajriba to'plab, odamlarning e'tiboriga tushib, odamlar eshitishi, yoqtirish darajasigacha yetgan shaxlovchilar rostdan ham ko'p emas. Va hozir o'yinlar anchagina ko'paygan. Mana Sport TV translyatsiyalar qilyapti. Endi to'g'ri Futbol TV hozircha to'xtadi faoliyati. Yana bir futbol telekanali ochilish arafasida turibdi. Ya'ni bizda bozor bor hozir. Va bu yerda ikkita, lekin asl molli egalari kamda baribir bozor bor bo'lgan. Aytmoqchiman, hozircha biz raqobat qilishimiz uchun juda sabab ko'p emas. Hammamizga bu auditoriya yetadi deb o'ylayman. O'zi kammiz, o'zi kamchiligimiz. Xo'p, Xayrulla aka Hamidov shaxga qaytganlardan so'ng siz ham finallarda she'r o'qib boshlaydigan bo'ldingiz. Ikki uchta finalni birga boshladingiz. Bu narsaga qachondir kelaman deb o'ylaganmidingiz? Ya'ni o'z uslubingizdan kelib chiqsak. Yo'q, men individual sharhda she'r o'qimayman. Lekin Xayrulla aka bilan duetni Xayrulla aka she'r yozib keladilar. Xayrulla aka shuni birga o'qib yuboraylik deb taklif beradilar. Chunki bari parada o'tiribmiz, ya'ni juftlikda o'tiribmiz. Bittamiz innamay tursak, bittamiz boshlab qanaqa durani kirish so'zlari bilan shu tomonni o'ylasalar kerak, birga o'qiylik deb taklif beradilar. Men she'rni o'qiyman, ya'ni ko'rib chiqamanda aytamanki, mana misol uchun kattaroq she'r bo'lsa, keling, mana shu to'rt qatorini o'qing deyman. Yo, mayli, sakkiz qatorini, qolgan qismini o'zingiz o'qing deyman. Tengma-teng o'qimayman, chunki ularni o'qish uslubi baribir mosroqda, odamlar o'rgangan, manikiga o'rganmagan. Lekin o'sha Xayrulla aka bilan juftlikda bo'lsamgina she'r o'qiyman. Bu hali mening uslubimga kirib kelmadi. Va kirib kelmasa ham kerak. Nega? Chunki men she'r yozmayman. Birovni she'rini o'qimayman-ku kirib turib, o'zimni sharhimda. Shuning uchun she'r o'qishim uchun efirda men she'r yozishim kerak. She'r yozishim uchun boya aytganimdek, menda bo'sh vaqt bo'lishi kerak. Men bo'sh vaqtim hattoki ba'zida oilamga ham ajrata olmayapman hozirgi kunda. Shuning uchun she'r yozaman. Shuning uchun aytdim-ku, o'zi efirdan tashqarida qolib ketdi bu gap. Mayli, efirga ham olib kiramiz. Haqiqiy ijodkor hayotini hozir Xayrulla aka kechiryaptilar-da. Ularda kunduzi deylik dam olalar yaxshilab, kechasi boshlanadi. Efirlar, studiyalar, sharh, kechasi YouTube, ijtimoiy tarmoqlar aktiv. Kunduzi dam olalar, tiklanib olalar. Mana shu men havas qilaman, to'g'risi. O'shunaqa ish rejimiga o'tsam, balki she'r yozib qolarman, chunki kirishsam yozolsam kerak deb o'ylayman. Kutamiz, buni kutamiz. Siz Uzjoko'ni boya eslab o'tdingiz, shogirdlaringiz ko'p bu yerda ham. Nima deb o'ylaysiz, Davron aka, tobora sharoit, vaziyat yaxshilangani sari talant kamayib ketayotgandek tuyulmayaptimi? Umuman jurnalistika masalasi, nafaqat sharhlovchi. To'g'ri mavzuni ko'tardingiz. Talant kamaydimi yo'q bilmayman-u. Talantni aniqlash qiyinlashdi. Ko'pligidanmi, kamligidanmi? Ko'pligidan. Platformalar ko'payib ketdi. Platformada shablon uslubda sharhlab turib,
o'z individual tarzda televideniyalarga bormasdan o'zi shunday yoki telegram kanalida sharhlab ishlayotgan hamkasblar ko'payib ketdi. Ular orasida qaysi biri talanti bor, qaysi biri yo'q, bilib bo'lmaydi. Chunki o'zbek sharhlovchilik maktabi shakllanib bo'ldi. Baza bor. O'lchov bor. O'lchov bor. Hamma yillar davomida o'zbek tilida sharhni kuzatib turib tanlov bor, qaysidir sharhlovchining uslubini olib turib, bemalol o'sha shablon bo'yicha sharhlay oladi. Lekin keng auditoriya uchun emas. Va ular orasida haqiqiy talantlarni ajratib olish qiyin bo'lib qoldi. Uning uchun o'tirib, ular bilan bir necha oy davomida ishlash kerak. Amaliyotda ko'rinadi. Mening fikrimcha, bu tabiiy jarayon, bu jarayonni to'xtatib bo'lmaydi. Endi bundan buyog'iga biz televizion sharhlovchilardan tashqari deylik YouTube sharhlovchilarini ko'ramiz, yangi-yangi nomlar, face'lar. Telegram sharhlovchilarini allaqachon ko'rib bo'ldik, mana achchi nom ham chiqarib qolishdi, to'g'risi. Endi men hozir sizga konkret mana bular chiqdi deya olmayman. Endigina Futbol TV da faoliyatini boshlagan Faxriddin Turopov degan bir shogirdimiz bor. Endi boshladi u sharhlovchilikni, kanal faoliyatini to'xtatdi va Faxriddin Telegramga urdi o'zini. O'zi Telegramdan kelgan, ya'ni Futbol TV Telegram kanalini yuritish uchun kelgan bola. Sharhlovchiligi necha yil o'tirdi, Telegram yuritib, sharhlovchilar bilan ishlab, eshitib yurdi-da, tajribasini oshirib, endi efirga kirdi. Endi hozir mana tugadi va u kanal ochib, sharhlab, hozir kattagina auditoriyasi bor. Katta auditoriya yig'ib, odamlar Faxriddin Turopov degan sharhlovchi borligini bilyapti. Vaholanki u hozir mana 1 yildan beri televideniyada sharhlayotgani yo'q. Demak, hozir bizda o'sha ijtimoiy tarmoq sharhlovchilari degan yo'nalish ham bor, yashayapti, rivojlanyapti. Ertaga siz o'sha menimcha endi Xayrulla Hamidovmi, sizmi demaysiz, ularni ham qo'shishingizga to'g'ri keladi. Vaqt o'tib, chunki odamlar televizorda futbol ko'rmay qo'yapti. Birinchisi o'zim. Gadjetni ko'rishni boshladim. Yaqin emas, anchadan beri gadjetni ko'rishni boshladim. Kech payt qulay, haligi hamma ko'rishlar emas. Kechasi bo'ladi o'yinlar. Kimga xalaqit bermaysiz? Televizorli xonani yoniga bormaysiz, o'zingiz yotadigan joyingizda bemalol qo'yib olib. Planshet bo'ladimi, telefon bo'ladimi? Bemalol jonli efirda futbolni ko'rsangiz bo'ladi. Onlaynga o'tib ketdi telekanallar ham. Ilovalarga o'tib ketdi telekanallar. Qulay bo'lib qoldi shunaqa ko'rish. Umumiy bugungi yetib kelayotgan jurnalistlarning qadriyati, o'lchovi qanchalik to'g'ri deb o'ylaysiz? Yoshlar bilan ko'p suhbatlashasiz, solishtirish imkoni borsiz, chunki juda ham ko'plab yoshlarni ko'rgansiz va bugungi avlodni ko'ryapsiz. O'zi umuman bugungi o'zbek yosh jurnalistlarida porux bormi? Bor. Necha foizida? Foizga sop ko'rmayman. Nimani sop ko'ring? Misol uchun auditoriyalar bilan muloqot qiladigan bo'lsak, 20 tasining orasidan bir 5-6 tasi kuchli deb bilaman. Potensiali bor-da, ya'ni endi o'zini topa oladimi, yo'qmi? Chunki deylik, sport jurnalistikasiga qiziqaman deb kirib turib, o'zini boshqa yo'nalishda topib ketadigan ijodkorlar bor. O'sha siz aytgandek porixi bor. Zo'r potensiali bor, lekin u aslida deylik siyosiy sharhlovchi bo'lishi kerak. Futbolga qiziqib qoldi-da, futbol sharhlovchisi bo'laman dedi yoki jurnalisti bo'laman. Lekin bu uniki emas. Lekin bu uniki emas, lekin porixi bor. Men aytmayman, o'sha 20 talik auditoriyadan 5 tasidan sharhlovchi yo sport jurnalisti chiqadi yo saytni gullatadigan zo'r qalami o'tkir ijodkor chiqadi deya olmayman. U ertaga umuman boshqa yo'nalishda jurnalist bo'lib portlab chiqishi mumkin. O'zi sport jurnalistikasi ham yulduzlar fabrikasi. Sport jurnalistikasida boshlab turib boshqa sohalarda muvaffaqiyatga erishgan juda ko'p ijodkorlarni bilamiz bugungi kunda. Siz O'zbekiston tarixida Yevropa Chempionlar Ligasini stadiondan sharhlagan, jonli sharhlagan birinchi sharhlovchisiz. 2017-yilda bo'lgan bu. O'sha emotsiyani aytib bera olasizmi, qanaqa bo'lganini? Va afsuski birinchi va hozircha so'nggisi. So'nggisi. Shunisi aytgim kelmadi, mayli. Shu tomoni sal achinarlidi, buni davom ettirishimiz kerak deb o'ylayman, baribir. Saviya oshadi stadionlardan borib sharhlaganda, bu yerdagi hamkasblar bilan fikr almashib, tajribasini olib, tajriba katta rol o'ynaydi bizan sohada. O'zi shu tajriba hisobiga biz o'sayapmiz-da. Tajriba bo'lmasa biz bitta joyda qotib qolamiz.
Doğru. Şu tecrübemiz yok bize de hazır. Bunu küçültürüz gerek. Bunun için, ben düşünemem bu hazır mı için mümkün. Tili kanalı bize ki şaralı tıkı verim yaptı deyişim mümkün. Çünkü ben buna demeyim mi? Neye? Çünkü tili kanalı hem bor şaraitini işe soladı. Reklama sohası bize de yakışır hocalanmaya. Reklama hocalanışı için mahsulat gerek, kontent gerek. Hamas birbirine bağlı değil. Yani tizim sekin astar hocalan yaptı. Lekin hocalan yaptı. Kop narsaki ke boldik. Kop narsaki ke boldik bize. Sonra şu dalçok geçme yaptım. Ha, bana şu kısmı, bu koşumça haracat değil. Yani bu yurda bor ku tanlı. Aşuttu, şarkı yurdu mu? Farkı var, dediğin cahiyen var değil. Lekin onun farkı az yine bolsa da auditoriyaya seziledi. Ya, elbette, o stadyonda oturup şaklayan kayırdı, bu konuda oturup şaklayan kayırdı. Ve az yine onu telekanalga hem obro keltiradigan joyi bor. Image. Image'ye, telekanal saviyasiga, mana o'zini odamlar. Status. Ha, statusiga ta'sir qiladi. Va eng katta ta'sir shaxlovchini o'ziga. U borib tajriba to'playdi. Shuning uchun men o'ylaymanki, biz bu qadamni ham tashlaymiz qachondir. Osiyo miqyosida borib kelishyapti hamkasblar, muammo yo'q. Men shu Yevropani ham zabt etish qoldi. Wales'dagi taassurotlar haqida so'radingiz. Umuman boshqa dunyo, boshqa daraja. Tashkili jihatdan o'z ko'zim bilan ko'rdim UEFA'ni qanchalik bu turnirni hali o'zini arzandi farzandidek ko'rishiga guvoh bo'ldim. UEFA xodimlari hali detalligacha siz shunday hali o'sha zonaga ularni ish vakolatiga kiradigan zonaga shunday kirib bersangiz bo'ldi. Siz mutaxassis bo'lib keldingiz chet eldan. Ular sizga hamma sharoitni qilib beradi. Qadam qadamingizgacha hammasini qilib beradi. Hali siz ko'p chiqasiz-ku Osiyo turnirlariga. Hozir tajribali bo'lib qoldingiz. Boshida chiqqaningizda biz uchun ham yangilik edi. Qatta akkreditatsiya olishim kerak. O'tirib yozadigan joyim bormi, rozetkasi bormi, unisi bormi, bunisi bormi, ma'lumotlarni kimdan olishim kerak? Tarkiblar qaysi anaqada chiqadi birinchi bo'lib, qiyinchilikka duch kelgansiz. Men birinchi bor Yevropada birinchi borishim o'zida men o'zimni juda kerakli hali meni kutib turishgan ekan bular. O'zbek xursand bo'lib ketishdi-yu O'zbekistondan mutaxassis kelibdi. Shunaqa taassurot paydo bo'lganda menda. Juda bir professional darajada tashkil etilgan. Endi final. UEFA Yevropa chempionatidan-da ko'ra Chempionlar Ligasini qadrlaydi. Ko'proq daromad keltiradi chunki. Ha. Va muntazam. Va muntazam. Shuning uchun u yerdagi darajani ko'r. Birinchisi shu. Endi shaxlovchilik emotsiyalarini-ku bu haqda ko'p gapirganman. Qizig'i birinchi amaliyot bo'lganligi sababli bizda haligi texnik jihatdan ovozlarimizni sozlab olganimiz uchun rosa asab buzarliklar bo'lgan. Hayajon, vaqt oz qolyapti. Vaqt oz qolyapti, hali ovoz yo'q. U bu haligi UEFA mutaxassislari ham tepamda turib olishgan, 2-3tasi kelib, bo'lmasa ularga nimaga? Bu O'zbekistonda bizdan ovoz chiqyaptimi, yo'qmi? Lekin ular tushundiki, haligi bizni aloqa tizimimiz bilan ularni aloqa tizimini farqi bor ekan-da, o'shani joy-joyiga tushirib olib, ular bizani tizimga o'tib oldi. Oxiri telefon orqali ovoz uzatish tizimiga o'tib oldi. Va sozlashdi bizani mutaxassislar bu yerda ishlashdi, sozlab bo'ldi shu efir. O'sha efirga bir necha sekund qolganda ham men deylik bugun kim asosiy tarkibda tushdi, Juventus qanaqa sxemada o'ynaydi, bu qanaqa o'ynaydi, bu nima dedi, u nima dedi degan tayyorgarlik bilan o'tirmadim. Efirga bir necha sekund qolganda men efir bo'ladimi? Men bu naushnikimni men gapiryapman, menga yozishyaptiki, yo ovozing chiqmayapti deb yozishyapti. Men texnik ishlar bilan band edim. Manda shu narsa edi, shuning uchun men u sharhimni juda zo'r bo'lgan deb hisoblamayman. Endi auditoriya boshqacha o'ylashi mumkin. Men uni efir paytida bildirmagan. O'zingizdan kutganingizni o'zingiz olmagansiz. Ha, efirda bildirmagan bo'lishim mumkin. Endi baribir biz ham qancha yillik tajribaga ega, hamma narsani chetga surib qo'yib, konsentratsiyani sharhga qaratish ko'nikmalari bor. Va u narsalarni chetga surib qo'yganman. Lekin o'zim bir qanaqadir boshida asabiylik bilan kirganman, lekin amalga oshdi shu narsa, tarixda qoldi. Va har doim aytaman, o'sha UZ report men uchun juda ham nima deydi, shu yo'nalishda katta turtki bo'ldi, yangi qadam bo'ldi va UZ report bilan ishlaganimdan har doim aytaman, minnatdorman, xursandman. O'sha Ravshan aka bor, Jo'rayev tashabbuskori,
shu futbol translyatsiyalarini tashabbuskori. Qaysidir ma'noda o'sha litsenzion translyatsiyalarni yangi bir bosqichga olib chiqildi shu telekanal, shu insonlar yordamida. Davron Fayziyev 10 yildan so'ng o'zini qayerda ko'ryapti? Ijodda, efirda, futbolda. Uxlab dam olib boryapsizmi efirga yoki shoshib kelyapsizmi? Mana shu aynan ichimdagini aytdingiz, lekin faqat ijodda, faqat efir ishlari, faqat mayli ijtimoiy tarmoq ham bor endi. Endi ajralmas qismiga aylandi. Albatta. Faoliyatimizda. Shishka-ku. Hozir qiziq bo'lib qoldi. Yosh avlod mani Telegramingiz yoki Instagramingiz kuzatib turamiz deyapti. Oldim mana bo'lardi. Ring qirollarini ko'raman, zo'r chiqadi. Qirollarini ko'raman. Davr dasturida chiqadi desa, deyishardi. Sekin-sekin o'zgarib, mana hozir sizni Telegramda ko'rib turaman deydigan davrga keldik mana. Moslashishga harakat qilyapmiz yoshlar bilan birga. Agar bundan 20 yil avvalgi Davron Fayziyevni ko'rib qolsangiz, unga nima maslahat bergan bo'lardingiz? Ortiqcha narsalarga chalg'ima. Sabrliroq bo'l. Tillarni o'rgan. O'qish bilan ish parallel kelgan joyda o'qish tanla. Siz demak ish tanlagansiz. Ish tanlaganman. Shu xatoim bo'lgan. Endi xatoimki qanaqa qanaqa deb bo'lmaydi-yu, endi taqdir ku o'qish vaqti o'tib ketar ekan-da, unga qaytishingiz qiyin bo'lib qolar ekan. Ishlash bir umr ishlaysiz. O'qishni o'sha aynan miyangiz zo'r qabul qilayotgan davrda maksimum olish kerak ekan-da o'qishdan. Siz necha foiz oladingiz? 50 balki undan kam. Agar hayotingiz haqida kino olinsa yoki kitob yozilsa, uni nomi nima bo'ladi? Sharhlovchi. Noodatiy versiya berdingiz. Endi yakunda o'z versiyangizga ko'ra barcha zamonlardagi eng zo'r futbolchilardan iborat ramziy jamoa tuzib berasiz. Xudo qilamiz. Barcha davrlar, lekin prioritet ko'proq men ko'rgan o'yinchilar. Xo'p. Masalan, Peleni olmasdan ilojimiz yo'q, futbol qiroli deyiladi va statistikasini bilamiz, kuzatib borganmiz, lekin Pele davridagi unga yaqin darajadagi futbolchini men ola olmayman. Ko'rmaganman ularni. O'yin qoidasi hammaga ma'lum. Ketdik bo'lmasa darvozaga. Mana yana duch keldik-da shu narsaga, yashin deyshadi. Bir faqat Lev Yashin darvozabon oltin to'p olgan tarixda. Lev Yashin deyshadi. Men uni qo'yishni xolayman, lekin o'yinini ko'rmaganman. Shuning uchun men Buffonni qo'yaman. Qaysi desam emas. Buffon. Himoyada Maldini 100%. Bu qanot himoyachisi yo markaz. Men 3ta tanlayman va 2ta faol hujumga boradigan vinger tanlayman. Maldini, Beckenbauer, Sergio Ramos. Qanotlarda? Qanotga hujumchi qo'ymasam qiynalib qolaman hujumga o'tganda. Hozir mayli 3ta himoyachini qo'ydik. Tayanch zonasiga o'taylik. Zidane, Iniesta. Zidane bilan Iniesta'ni qo'yaman. Ularning yoniga men Messi'ni qo'yaman. Uchlik. Nega? Desetka o'ynaydi, ya'ni playmaker o'rnida. Mana misol, Iniesta bilan Zidane'ni qo'ysam, sal oldinroq Messi, chunki u nafaqat eng yaxshi to'p urarlardan biri, u eng yaxshi assistentlardan biri. Hujumchi ko'pda juda ham. Shunda chap qanotga Cristiano'ni qo'yaman. O'ng qanotga? O'ng qanotga men Yohan Cruyffni qo'yishni xohlagan bo'lardim. Men futbolga ta'sir qilgan insonlar orasida eng kuchlilardan biri deb bilaman uni. Lekin yana aytaman, men uni o'yinini ko'rmaganman. Lekin falsafasi bizga yetib keldim. Mayli, Cruyff bo'lsin o'ng qanotda. Ronaldo Cruyff 3-3 8ta bo'ldim bizda. 2ta qoldi. Maradona va Pele. Bu jamoani bosh murabbiy kim bo'ladi? Bu jamoani bosh murabbiyi ham qiziq masala. Bu jamoani bosh murabbiyi Valeriy Lobanovskiy. Dinamo Kiyev. Dinamo Kiyev asosan. Dinamo Kiyevda ko'rsa bilan eslanadigan murabbiy. O'rtacha jamoani Yevropada grantlardan biri, grantlarni cho'chitadigan jamoaga aylantirgan va o'ziga yarasha futbol falsafalarini, yangi uslublarini shakllantirgan murabbiy. Yangi
Davron aka, bugungi suhbat uchun rahmat. Men o'ylashimcha ko'pchilikka qiziq bo'ladigan mavzular haqida gaplashdik. Mayli, bu safar dangalli prinsiplardan chekinib, mana savollarda haqida o'rtaga tashlanmagan bo'lsa ham, menimcha buni tomosha qilgan muxlislarimiz hech ham afsuslanishmadi. So'nggi so'z o'rnida Sportsuz sayti va uning kuzatuvchilariga tilak va fikrlaringiz bo'lsa, marhamat. Sportsuz sayti men uchun begona emas. Bugun mehmon bo'lib o'tiribman. Boshqa qanaqadir dasturlar bor, u yerda mezbon deb ham qatnashib turaman. Shuning uchun Sportsuz saytiga doimo omad tilayman, rivojlanish va o'sishdan, yangi kontentlar tayyorlashdan charchamasliklarini tilab qolaman. Sportsuz auditoriyasiga esa sog'lik, salomatlik, hamma o'zi tanlagan kasbida, faoliyatida baxtli his qilgan holda hayot kechirishlarini tilayman. Rahmat. Sog' bo'ling.